Tashqarida yomg'ir shivirlaydi jim. Ko'rinmas na chiroq, na bir ziyo. Go'yo derazamni chertar allakim, bostirib keladi qandaydir ro'yo. O'zimni to'shakka otaman shu on. O'ranib olaman vahima ichra. Qorong'i yo'lakda shitirlar xazon. Kimdir derazamdan ketmaydi sira. Chiroqni yoqaman. Betoqat borib go'yo vahimalar bo'ladi bas. Yomg'ir yaltiraydi nurda qarib, tasalli chulg'aydi dilni bir nafas. Lipillab so'nadi chiroq ham oxir. Qandaydir shovullab egiladi tol. Kimdir tashqarida intikar og'ir, birdan derazamni qoplaydi xayol. Kimsan? Ey tullari meni poylagan. Makriga poylagan yovuz darbadar, kimsan ey ruhimni mag'lub aylagan, mag'rur yuragimga tashlagan nazar. Yolvora boshlayman kimgadir yonib. Bir zum irodamni etaman bekor. Bir zum o'zligimdan qolaman tonib, bir zum ojizlikka bo'laman iqror. Gunohkor bandaday titrab, qaltirab, kimdandir so'rayman so'nggi himoya. Shamol ham uvvullar nimadir tilab, birdan kela boshlar u mash'um soya. To'lg'onib ketadi nogoh yuragim, nimani istaysan so'yla ey deydi. Sekin g'uturlaydi shunda allakim, nahotki menga hech rahming kelmaydi. Yomg'ir ham savalar meni biyomon, shamol ham ustimdan kulgani kulgan. Boshpana ber menga, men vahimaman, botirlar ko'ksimdan quvg'indi bo'lgan. Muallif Abdulla Oripov.